Azizlar, hozir men sizlarga bir narsani axborot tariqasida yetkazmoqchiman. Bizning safimizga shu yerda mana Samarqandlik hamyurtimiz Dilshodjon kelib qo'shiluvdilar. Shu kechadan buyon Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasining o'sha terrorizm bo'limidan mahalladan ota-onasiga dahshatli bosimlar bo'lyapti. Buni audio va videolari bor menda. Buni bafurja sizga yetkazaman. Dilshod, o'zingiz vaziyat haqida gapiring. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Abduqayumov Dilshod, 1994-yil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Beshbola mahallasida tug'ilganman. Shu yerda yashaganman, shu yerda o'qiganman. Kollejda o'qiganman, buxgalteriya bo'yicha tugatganman, o'rta maxsus o'quv tugatganman. Hali suhbatingizda ish topa olmadingiz, sizdan $1,500 so'rashdi, ularni aytib o'tdingiz. Shundan keyin siyosatga qiziqdingizmi? Samarqandda umuman siyosiy faoliyat bilan shug'ullandingizmi? Ha, shunday. 2021-yil yanvar oylari, oyda oxir oylari internetdan, YouTubedan, ijtimoiy tarmoqlardan qaraganimda professor Xidirnazar Alloqulov boshchiligida, ishtirokchiligida xalq harakati bilan yangi partiya ochilayotganini eshitdim va men o'zim ham imzolar to'plaganman, imzo yig'ganman va demak faol bo'lgansiz partiyada. Faol bo'lganman, xayrixohlik bildirganman. Yaxshi. Lekin taqdir taqozosi va parakning gardishi bilan hozirgi paytda Germaniyada yashayapsiz. Butun hozir tafsilotlarga berilib o'tirmoqchi emasman, lekin yana internetda mana Muhammad Amin Nuroniyni kelinglar shu noroziligimizni bildiraylik degan xabarini o'qidingizmi? Internetda o'qidim. Germaniya shahrida, Bonn shahrida mana birlashgan operatsiya qilamiz. Shu yerda hozir namoyish o'tkazyapmiz. Shunga keldingiz. Shunga keldim. Mana kecha kelib, shunga keldim. Kutib oldingiz. Nima deydi? Tarjimonlik qilishda yordam berdingiz. Biz bilan birga namoyishga chiqdingiz, mana bular bilan birga. Uyingizga qachondan boshlab qanaqa tahdidlar bo'ldi? Gapirib bering tomoshabinlarga. 9-kuni mana men kutib olgan bo'lsam, tarjimonlik qilgan bo'lsam, o'zimizda men O'zbekistonda biz huquqdan foydalangan holda, konstitutsiya huquqidan foydalangan holda mana shu tinch namoyish ishtirok etdingizda? Ishtirok etdim. Va oqshom 9-kuni ayam SMS yozgan, ayam otam Telegramdan. Telegramdan, WhatsAppdan SMS yozgan. Oqshom milisa keldi dedi. Samarqanddan 2 ta milisa keldi dedi, polkovnik ekan dedi. Jumadan milisa keldi dedi, mahalladan odamlar keldi dedi. Sen nimalar qilib yuribsan deb aytdi menga. Men aytdim, mana shu yerda hozir mana Haqiqat taraqqiyot birdamlik demokratik partiyasi 2023-yilning tinch namoyishlari mana o'tkazilyapti. Mana Andijon Qirg'iniga shunga o'z huquqimdan foydalangan holda men ham ishtirok etyapman. Endi bu bayramda o'tadi demoqchiman. Nima sabab? O'zbekistonda shu masalan hozir biz tinch namoyish bu oddiy holki, biz masalan 4 kishi 5 kishimiz. Bu oddiy hol. Nima sabab? Sen yuzingga maska taqib turuvding, nima bo'ldi keyin? Maska taqqan edim. Keyin maska taqish mumkin emas edi. Politsiya aytdi, keyin maskamni yechdim, maskamni. Demokratik mamlakat. Demokratik davlat, demokratik davlat. Qo'rqma dedi menga. Sen dedi O'zbekistonda emassan dedi. Biz dedi bormiz dedi, qo'riqlaymiz. Biz nima uchun bu yerda turibmiz dedi. Hudelarini, polislarni, mashinalarini, hudalarini ham qo'yishadi. Mana bu Dilshodjon men kechasi bilan onasi, xotini, otasi tinimsiz ovozli xabar jo'natdi. Telefon qilishyapti. Telefon qilishyapti, ovozli xabar yuboryapti, video zvonoklar qilishyapti va menda bor ovozlari dahshat.
kecha chislot aytdi kecha. Kecha 11 ida. Kecha 11 12 ida kechirasan. 12 ida. 12-chi kuni ham kecha kechqurun ham kelgan. Men gaplashgandim, kecha kechqurun ham keldi deb aytishdi. Soat 8 da nimalar deganini aytdi. Nima dedi otangga, xotiningga, onangga nima debdi? Terrorizm bo'limidan kelibdi opa deb juda qo'rqib qolibdi. Menga telefon qilib aytayapti. Meni qo'rqitishdi, aytishdi. Terrorizm bo'limidan kelishdi dedi. Nimalar qilib yuribsan dedi. Yomon odamlarga qo'shilib qolibsan. Terroristlarga qo'shilib qolibsan sen. Biz o'zim gapingiz bo'ldim. Biz terrorist bo'lsak, biz hozir mana bu Germaniya demokratik davlatda turibmiz hozir. Mana BMTning to'g'risida turibmiz. Birlashgan Millatlar Tashkilotining oldida turamizmi mana shunday? Turibmiz. Polislar to'g'risida biz mana bunday turamizmi biz? Politsiya bizni qo'riqlab turadimi? Politsiyalar bizni qo'riqlab turadimi? Bu ma'lumot topamiz. Bu politsiyalarni mashinalarini manasib qo'yadi albatta. Rasmlari ham bor, rasmlarni ham albatta qo'yishadi. Endi qarangda, men demoqchimanki, Dilshodni biz bilan birgaligini 9-8 kunlar kutib olib namoyishda ishtirok etganini qayerdan biladi? Hali biz chiqarganimiz yo'q edik. Biz kecha chiqardik, 12-kuni chiqardik efirga. Lekin ular qayerdan bildi? 8-kuni o'zim gapingiz bo'ldim. Ana. 8-kuni biz eng birinchi bu yerga kelgandik, masalan. Eng birinchi kelganimizda shu kuni oqshom uyga qaytib bordik, masalan. Bashorat opani Muhammad Amin akani gastitsasiga olib borib qo'yganimdan keyin men Facebook'imda ko'rdim. Men o'zim rasmimni ko'rdim. Rasm qo'yilgan ekan, videolar qo'yilgan ekan. Biz mana bu yerda turibmiz. Mana bu yerda ham oling, mana shu yerda turibmiz. Mana shu yerda turganmiz va orqa tarafingizni ham oling, u tarafda oling, video olgan tarafda oling. Bizni qayerdan video olayotganini ko'ring, o'sha yerdan. Bizni videoga olgan, odamlar mana qator bo'lib turibdi, mana narsa olishadi, sosiska masalan u ovqatlar uchun keladi. Ana shu yerda maxsus xizmat xodimlari yoki ular yuborgan odamlar tomonidan rasmga olingan, hali biza charchab tarqatib ulgurmasdan o'zi efirga tarqab ketgan va ichki nimani O'zbekiston Ichki ishlar vazirligiga terrorizm bo'limiga yetib borib, Samarqand viloyat terrorizm ichki ishlar boshqarmasidan bularni mahalla komini olib borib, xotini va otasi va onasiga tahdidlar bo'lgan. Agar ham 13-kuni ham yana o'g'ling chiqadigan bo'lsa, sizlarni olib borib nima qilamiz degan? Yo'q qilamiz degan. Yo'q qilib tashlaymiz degan. Ovozli xabarda eshitdingiz bulardan hammasi. Ovozli xabarda eshitdim. Otalarini yig'ilib. Men ruxsat so'rayman Dilshoddan. Ovozli xabarlarini berishimiz kerak. Xalq haqiqatni bilishi kerak. Nima uchun mana bugun odamlar kelmadi? Chunki qatag'on qiladi Mirziyoyev. Kim namoyishga chiqsa, hatto O'zbekistonda emas, xorijda ham. Men eshitdim. Aytdi, sen ularga qo'shilma. Ular yaxshi odamlar emas. Chiq ulardan. Ularning puli ko'p dedi. Bizlar terrorist emasmiz-ku. Biz terrorist emasmiz. Ular demokratik davlat. Yo, mana shunday tinch namoyishlar o'tkazsak, endi men aytmoqchimanki, men 1994-yilman. Abduqayim Dilshodman. Samarqand viloyatida Beshbola mahallasida yashayman. Men voyaga yetganman. 31 ga ketyapman. Men sentyabr oyida 31 ga kiraman. Masalan, Yevropa davlati butun dunyoda 18 yoshdan, 16 yoshdan 18-16 yoshdan voyaga yetgan deb mustaqil deb hisoblanadi. Yevropada 18 yoshdan. O'zbekistonda ham shunaqa. O'zbekistonda ham shunaqami? Shunaqa deb hisoblanadi. Masalan, bola 18 yoshli yigit prezident saylayapti hozir. 10 marta saylov bo'ldi-yu. 3 yil 4 yil ichida. Ota bola uchun javob bermaydi. Shunday qonun bor. Men mustaqilman men. Bu men o'zimga gapirsin. Masalan, men o'zimga telefon qilsin. Kecha telefon qilishdik. Olim degani chiqdi. Olim WhatsApp nomerini bergan ekan. Olim deb yozilgan ekan, telefon qildik, telefon olishmadi, telefonni ko'tarishmadi. Men gaplashmoqchi edim. Sen mahalla oqsoqoli bilan gaplashyaptiding-ku, mahalla raisi bilan? Ha, bugun ertalab gaplashdim. Ular keldi dedi, Dilshod dedi, o'zi nima bo'ldi dedi, menga aytdi. Men dedim, shuna haqiqat tarqat birdamlik demokratik partiyasiga ham imzo berganman, onlayn imzo berganman.
va O'zbekistonda yashab yurganingizni bergansiz imzoda? O'zbekistonda yashab yurganimda ham berganman. Ro'yxatdan o'tkazishmadi-ku, ming bir bahona bilan. Taraqqiyot Birdamlik demokratik partiyasini davlat ro'yxatdan o'tkazishmadi. 22 ming imzo yig'sa ham. 22 ming imzo yig'sa ham. Nima sabab demoqchiman-da, nima sabab men o'zimga gapirsin demoqchiman. O'zim bilan gaplashsin. Men ota-onamga tinch qo'ymasin. Ojiz Tinch qo'ysin deb. Tinch qo'ysin demoqchiman. Tinch qo'ysin, ha. Tinch qo'ysin demoqchiman. Men o'zimga gap, men mustaqil, men o'zi katta bo'lgan insonman. Men mustaqil harakat, Shunaqa mustaqil onasi o'ylayman. gapiryapti, shunaqa dod deb yalinyapti bolasiga, urushyapti. Shunaqa dodlayapti, endi onani oxiga chidab bo'lmaydi. Kasalxonaga yotqizing deyapti doktor. Mana hozir telefon qildi, onasi больницаga tushib qoldi, kasalxonaga tushib qoldi deb. Bu tahdidlarning ostida bo'lyapti-da. Bu demokratik davlat. Biz adolat istab kelgan odam. Mana bizni sovchilarimiz kelib, bizni uzoqdan rasmga tushirib o'tiribdi. Mana shu yerda ham taqibi tayzik ostida, kuzatuv ostida. Butun O'zbekistonni egallagan. Rasmga olyapti. O'sha ko'kko'ylali odam o'sha nima bo'lsa kerak-da, ha? Ha, video. Ha? Mayli, bor bo'lsa bular ham. Bularga ham davlat o'sha Mirziyoyev yetakchiligidagi o'sha nimalar vizalar qilib, pullar sarflab orqamizdan yuboryapti-da, endi bular ham o'zini xizmatini qilish kerak. Bular ham o'zlarining xizmatlarini qilish kerak. 5 daqiqadan keyin suhbatimiz davom etadi.